Endi Alloh taoloning yordami, quvvati, qo'llashi qachon bo'ladi deyilsa, hozir aytdik, shariatga amal qilinganida. Orzu hayollar bilan, xom hayollar bilan ish bitmaydi. Bunaqa orzu hayolga, umidlarga yana suyanib olishlik, bu hamoqatli odamlarning ishi. Alloh taolo aytadi Qur'onda, astag'fir billah, laysa bi amaniyikum va la amaniy ahlil kitob. Sizlar ham xom hayollar emas, ahli kitoblarning xom hayollari ham emas. Man ya'mal su'an yujza bihi. Kim yomon amal qiladigan bo'lsa, albatta jazosini olur. Shuning uchun inson solih amalni qiladi, Allohni qo'llashiga ega bo'ladi. Solih amal qiladi, duolari ijobat bo'lishiga umid qiladi. Chunki birodarlar, biz Alloh taolodan kuch-quvvat so'rab duo qilsak-u, shariatdan chiqib ketgan bo'lsak, topish tushimizga harom aralashgan bo'lsa, mana shunday holatda duo qilsak, duoyimiz ijobat bo'lmaydi. Vaholanki, va qala robbukum ud'uni astajib lakum. Duo qilinglar, ijobat qilaman degan Alloh. Endi duo qilsangiz ijobat bo'lmayaptimi? Ay, faqat o'zingizda. Alloh duo qil ijobat qilaman dedimi? Siz duo qildingiz ijobat bo'lmayaptimi? Ay, faqat o'zingizda. Bir zamonasidagi bir qudratli podshohlardan bittasi olim bilan yo'liqib qolib, meni haqimga duo qilib qo'ying dedi. Olim nima dedi? Zulm qilma xaloyiqqa, meni duoimga muhtoj bo'lmaysan dedi. Chunki o'zingni duoing ijobat bo'laveradi. Har qancha duo qilmasin, haddidan oshganlarning duosini Alloh ijobat qilmaydi. Astagfirullah. Ud'u robbakum tadarruan va xufya, innahu la yuhibbul mu'tadi. Parvardigoringizga tazarru bilan ichingizda maxfiy iltijo qiling. Zotan u haddan oshuvchi kimsalarni sevmas. Yana qaytarib aytamiz, duoingiz ijobat bo'lishi uchun taqvoda bo'ling, halol bo'ling, zulm qilmang. Buroni duo qilishi shart emas sizga. O'zingiz duoingiz ijobat bo'laveradi.